Demek uzak kap gittiyiz. Sınıftaşımı uçurattım. Temin. Men ayım bilen Kazakistan'a baraman. Sen ise kalesan. Men am bormoqchiman. O yenime ki meni Kazakistan'a alıp gitmoqchiman sizlar. Yol charchatadi. Biz tez qaytamiz. Sen esa bobong bilan qolasan. Bobom bilan? Ha. Olinglar. Pul siz yaxshi. Oldingidan durust. Rahmat doktor. Bosh shifokorlar yozib bergan dorilarni ichmay qo'yganimdan keyin ahvolim ancha yaxshilandi. Siz aytgan dorilarni ichyapman. Oğlumga aytdim, olib kelib berdi. Ha, yaxshi. Rahmat. Lekin bu haqda hech kimga aytmang. Men felcherman, shifokor emasman. O'z bilganimcha dori yozib berishga haqqim yo'q. Shunaqami? Ha. Men bosh shifokorga aytib qo'yibman-ku. Farruh aka. Ko'pga keldingizmi? Endi boshqa Rossiyaga ketmayman. Voy. Juda ham yaxshi bo'pti. Shu yerdan ham ish topsa bo'ladi. Sen meni tushunmading shekilli. Men sizlarni olib ketgani keldim. Qachongacha bir-birimizni ayro yashaymiz? Ketamiz, tamam. Faqat Rossiyaga emas. Qayerga? Turkiyaga. Turkiyaga? Rostdanmi? Bilasanmi, Turkiyada meni o'rtoqlarim ish qidirishyapti. Ijaraga uy olamiz, hammamiz birga yashaymiz. Sen qizim bilan uyda o'tirasan, kitob o'qiysan. Kitob o'qishni yaxshi ko'rasan-ku, to'g'rimi? Yerda qaytasizlarmi? Bilmadim. Sharoitga qaraymiz-da. Imonaga o'zingiz ko'z quloq bo'lib turing. Albatta. Ova turama. Dorilaringni vaqtida ichib yur. Xo'p. Yuraging bezovta qilmayaptimi? Hozircha yo'q. Doridan ko'proq ovol deymish qilib, u yerda bormi, yo'qmi? Nimaga unaqa deysiz dada? U yerlarda dorilar bilan muammo yo'q. Xudo yo'lingizni bersin. Yaxshi qoling.
Sen qanday qilib jur'at etding men tayinlagan dorilarni kasalga noto'g'ri deyishga? Shifokor emassan-ku. O'zi tibbiyot kollejini zo'rg'a bitirib, institutga kira olmagan bir chala savod bo'lsang, yana menga bosh shifokorga davolashni o'rgatmoqchimisan? Siz aytgan davo choralarini qo'lladim, lekin bemorning ahvoli yaxshilanmadi. Keyin boshqa dori berishga majbur bo'ldim. Meni davolash uslubimga shubha qilyapsanmi? Ha, shubha qildim. Uzr. Qara o'tirchi. O'z xohishim bilan ishdan bo'shatishingizni so'rayman deb ariza yoz. Aks holda statya bilan bo'shataman. Dadam bizni Qozog'istonda kutadilarmi? Ha, bizni o'sha yerda kutib oladilar. Shunaqa gaplar do'stim. Feyo be yo'q, boshlig'im meni ishdan bo'shatib yubordi. Ye, nega? Yuziga haqiqatni aytganim uchun. Xo'sh. Endi nima qo'rqitsan? Navoiydan ish qidiraman. Bugungi kunda ish topish juda ham qiyin. Toshkentdachi? Toshkentda hamma puling ijaraga ketadi. Meni qo'yaver, o'zing qalaysan. Ha, o'rta, menda hammasi yaxshi. Yaroslavlda Navoiyxonada ishlayapman. Ta'tilga chiqib, ota-onamni ko'rgani keldim. Bir haftadan keyin yana ketaman. Menga qara. U yoqda yurtingni sog'inmaysanmi? Qiziqmisan? Butunlayga ketmayapman-ku. Asli niyatim shu yerda o'zimni nova xonamni ochish. Shunaqa de. Ha, aytgancha o'rta. Yur men bilan. Nova xonada ish bor. Men novoy bo'lmasam. O'rta. Hammasini o'zim o'rgataman. Bu oson. O'ylab ko'rishim kerak. Ha, o'yla. Dada, oyim meni aldadilar. To'yga boramiz deb bu yoqqa qolib keldilar. Buni aldash deyishmaydi, o'g'lim. Biz faqat boshqalar bilmasligi uchun aytmadik, xolos. Bu qaysi mamlakat? Bu Turkiya, o'g'lim. Dadasi, Rustam o'qishi nima bo'ladi? Rustam mi? O'qiydi. Faqat boshqa davlatda. Boshqa davlat? Ha. Qaysi tilda o'qiydi? O'zini tilida. Imonacha. Imona bobosi bilan qoldik. Biz joylashib olaylik, Imonani ham olib kelamiz. Assalomu alaykum uka. Ikkita non bergin. Bu yerda ishlaydigan bola qani? Ha, Mansurmi? Keyingisi menaga o'tgan. Yurtdoshmisizlar? Ha, ikkovimiz O'zbekistondanmiz. Yaxshi. Ismim Tagir. Ali. Tanishganimdan xursandman. Hamma musulmonlar birodar. Sen ham musulmonsan, to'g'rimi? Ha, musulmonman. Vataningda nima ish qilarding? Shifoxonada ishlardim. Felsherman. Daryo bo'yida aylanganmisan? Yo'q, hali. Ertaga birga aylanamiz.
Şeriat ahli içinde yaşayışını isterkensiz. Kelin şu yerde kalemiz. Bu yerde her hal adamlar yaşaydı. Bu yerde hamma ham imonli, e'tiqodli emas. Shu tikilgan qizlarni, tatirovkali yigitlarni o'zing ham ko'rding-ku. Men sizlarni chin e'tiqodlilar yurtiga olib boraman. O'z nomi bilan Islom davlati. Hozir u yerni nomi Suriya va u yerda urush ketyapti. Kofirlarni urushsiz yengib bo'lmaydi. Tez orada gullab yashnagan islomiy davlat quriladi. Shunday davlat bor, Saudiya Arabistoni. Balki o'sha yoqqa borarmiz. Ha, Rasul akramning vatanlari, ammo hozirgi aholisi muhojir musulmonlarni o'zlariga teng deb bilishmaydi. Ranjitishlari aniq. Eng qiyin ishlarini buyurishadi. Payg'ambarimiz alayhissalom musulmon musulmonga birodar deb aytganlar. Musulmonlar birlashib, bahamjihat birodarlikni qurishimiz kerak. Biz boradigan joy shunday. Keyin barcha musulmonlar u yerda teng huquqli. Eng muhimi bilasanmi nima? U yerda hamma bir-biriga aka-uka, opa-singil. Ma qizim. Zo'rmi? Ha, xudoga shukr, hammasi yaxshi. Ha, yo'q, Xalishga joylashganim yo'q. Istanbul deganlari juda ham chiroyli shahar ekan. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, o'pib qolaman. Uydagilar bilan gaplashdim. Sizga salom aytvorishdi. Zarina, biz Turkiyadan ketamiz. Boshqa davlatdan ish topdim. Ketamiz? Ha. Shu yerdan ish topsa bo'lmaydimi? Menga juda ham katta pul va'da qilishdi. Bu yerda buncha ko'p pul topolmaysan. Xo'p, qayerga ketasiz? Suriyaga. Suriyaga? Ha, Suriyaga. Farox aka? Qanaqa Suriya? U yerda urush bo'layotganini bilasmi o'zi? Menga qara. Men oilamni xavfga qo'yib olib ketmasam kerak, to'g'rimi? Buning ustiga urush chegarada kurtlar bilan. Yo'q, biz butunlay boshqa joyga boramiz. Yo'q, Farox aka, men sizni tushunib turibman. Nimaga aynan Suriya? Bo'lmasa sizlar shu yerda qolaveringlar. Men o'zim borib ishlab kelaveraman. Qayerga ketamiz, dada? Boshqa davlatga, o'g'lim. Nega? Shu yer yaxshi-ku? U yer bundan ham yaxshi. Qani, mashinaga chiq. Nega bu yerga kelding? Ishlab, pul topib, tibbiyot oliygohida kontrakt o'qimoqchiman. Butun umr feldsher bo'lib ishlamoqchimasman. Bilasanmi, Ali? Yaqinda Suriyaga borib keldim. Bir qancha birodarlarimiz feldsher bo'lib ishlayapti va yaxshi haq olishyapti. Suriyaga? Axir u yerda urush ketyapti-ku. Ali, dunyoda har doim qayerdadir urush bo'ladi, qayerdadir tinchlik. Suriyada ham shunday. Bir joyda urush, boshqa joyda esa tinchlik. Agar yaxshi pul topmoqchi bo'lsang, Suriyaga borib ishlashni maslahat beraman. Bu yerga qaraganda, u yerda ko'p to'lashadi. Rostanmi? Albatta. Yaxshi bir shifoxonada ishlaysan. Muhimi, musulmon mamlakatida. Chindan ham shifoxonada ishlaymanmi? Alloh shohid. İşleysen, bu yerdagilar tibbiyot xodimlariga muhtoj. IŞİD'ga qo'shildi deb meni qamab yuborishmasmikan? Kim qamaydi? O'zbekistonga qaytganim dedi. Ali, sen boradigan joyda pasportingga viza qo'yishmaydi. O'zbekistonda kimdir so'rasa, Turkiya dedim deb turk vizasini ko'rsatasan. Senga o'xshaganlar ko'p.
Pasport. Ba. Ot. Bol bol. Sen bolaligingdan shaharda o'sib katta bo'lgansan. Men esa oddiy qishloqqa bir yigitman. Esingdami, to'yimizdan oldin shaharga ko'chib ketamiz deb va'da bergandim. Mana shu va'damni bajarish uchun Rossiyada uzoq qolib ketdim. Lekin uy olish uchun pul kamlik qildi. Hech hissi yo'q. Vaqt soati bilan hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqt soati? Har hafta shaharga qatnaysan. Qizimizni musiqa maktabiga olib borasan. Men seni bunaqa qiynalib yashashingni xohlamayman. Suriyaga ketamiz. Bir-ikki yil pul ishlab qaytamiz. Keyin shahardan bitta uy olamiz. Men nima qilayotgan bo'lsam, hammasini sen uchun, qizimiz uchun qilyapman.
yegane joy qolib qoldi. Qorni ochmadi. Shu yerda. Unchalik emas. İçkariga qo'yib chiqay, keyin birga ovqatlanamiz, xo'pmi? Sen ham yur. Qayoqqa? Bu katta bola. Harbiy lagerga ketish kerak. Ana, oldum ya şuyla. Charchamadingmi? O'yin yaxshimi? Qiynalib qolmayaptimi? Ha, yaxshi. Shart-sharoitlar qanday? Hamma narsa yetarlimi? Ha, yaxshi. Muborak bo'lsin. Endi sizlar ham mujohidsizlar. Hammasini o'rgatamiz. Sen bolangni shu yerda qolasan. Ering harbiy o'quv lageriga ketadi. Mashg'ulotlardan so'ng birga yashaysizlar. Men sizsiz bu yerda qolmayman. Bu yerda qoida shunaqa zarina. Men harbiy lagerga bormasam bo'lmaydi. Yurlaring. Sanay, hocan geldi, çık. Yanıp gidese. Çeçenin organik eti yapan. Opte tezleştir. Şunarlı. Ama hücumka.
Yakşı, yakşı. Boş gelme. Nişonga anı kuruylar. Bura kari imilleme. Gezdaş, gezdaş, yakşı. İmilleme, imilleme. Gökte hiç kimse şokat kırınmaydı. Tezrak, tezrak, tezrak. Hadi tezrak. Kattı kırağı kur. Bana şunday. Gene kattı kırağı. Bana şunday. Dursan ki maraz. Bana bunca yordam ver. Devam etlerin. Nima bo'ldi senga? Oshni mazang qochdim. Menga bu mashg'ulotlar to'g'ri kelmaydi. Ko'zim yaxshi ko'rmayapti. Nimaga kelding bo'lmasa bu yerga? Menda Qur'on va hadisdan ilmim bor. Menga bu yerda islom dinidan dars berasan deyishgandi. Menga qara, bu yerda sensiz ham domlalar tiqilib yotibdi. Seni qo'lingga qurol berib jang uchun chaqirishgan. Men amir bilan gaplashim kerak. Mendan jang chiqmaydi. Men faqat dindan dars bera olaman xolos. Undan ko'ra jang qilishni o'rgan. Yaxshigina pul berishadi. Uyingga ko'proq pul bilan qaytasan. Bu yerdan tirik qaytamiz deb o'ylayapsanmi? Nega qaqqayib turibsizlar? Dam olishga buyruq berilgani yo'q. Qani marsh maydoniga boringlar tezroq. Buyruqni bajar. Jang qila olmayman. Ko'zim yanada xiralashdi. Meni bolalarni o'qitish kerak bo'lgan joyga yuboring. Haqiqiy mujohid quroldan qanday foydalanish kerakligini bilishi shart. Ol. Hey. Dur, dur. Bolangizga bering. O'zbekistondanmisiz? Ha. Toshkentdanman. Sizchi? Toshkent viloyati. Mana qishloqda.
Chiroyli ekan pasporting, birodar. Voz kechish qiyin bo'lsa kerak. Nimaga voz kechishim kerak? Qaytaman-ku. Otur. Biz Sharifani olib ketgani keldik. Mana bu odamlarni o'xshamayapti. O'g'lim. Pasportlar. Quloqlaringga quyib ollaring. Bugundan senlar Davlatul Islomga birlashtilaring. Men harbiy tayyorgarlik bo'yicha yo'riqchilaringman. Ha, demak, Islom davlatining fuqarosi degan pasportni olasanlar. Jangovar harakatlarda ishtirok etasanlar. Buning uchun mukofot puli ham beriladi. Lekin bordi birortan josuslik yo qo'rqoqlik qilsang, o'lasan. Tushunarlimi? Ortimdan. Butun olamni kofirlardan tozalamoq zimmamizga yuklatilgan buyuk vazifa bo'lib, bu o'ta mas'uliyatli ishga qo'l urmoq biz uchun sharafdir. Davlatul Islom fuqarosi sifatida biz bu she'rlarni ustozlaring ismini bilishlaring shart emas. Shu yerda yashaysanlar. Tushunarlimi? O't. O't dedim.
Endi shu yerda yashaysizlar. Ana o tomonda qishloq masjidi bor. Bolalarga Qur'ondan dars berasan. İçimlik suyunu qayerdan olamiz? O'sha qishloqda. Sizler İslam devletini kurgan, mücahidler sıfatıda tarihte kalasızlar. Kim ki şahit bolsa, o cennetidir. Bas, dünyada küfürnin günü bitti. Biz en avvalo Amerika ve Avrupa'ya karşı emas, özümüzning Müslüman yerlerimizdeki küfür devletlerine karşı kurashimiz gerek. Kafir asosiy düşmanımız emas. U kafir. Kelishib olinsa bo'ladi. Musulmon bo'la turib, bizga qo'shilmaganlar esa ashaddiy düşmanlarımızdır. Zarina. Kızım, yürü. Asker mashg'ulotlarini tugatdim. Endi men jangchiman. Bu yog'iga hammamiz birga yashaymiz. Qayerda yashaymiz? Hozircha harbiy lager yonida. Jangdan keyin qo'lga kiritilgan birinchi uy bizniki bo'ladi. Farruh aka. Ketaylik. Ketamiz, ketamiz. Bir ikki so'm pul ishlab olay. Bu yerda jonimni bekorga xatarga qo'yib yuramanmi? Pul kerak emas. Shu joylardan ketaylik, iltimos sizdan. Ketasanmi? Borsa tabiiy. Borishing bilan hamma qo'yishadi. Tushunyapsanmi shuni? Hamma qo'yishadi. Shuni xohlaysanmi? Granata, bol, ulaqta. Bo'lsa-ya. Anaga urib boshqa deyapti. Bol. Shoshma. Menga qara, chap qo'l bilan mana bu yerdan. O'ng qo'l bilan esa avtomatni qo'ldog'idan mahkam tutasan. O'ng oyoqni oldiga tashlab zarba berasan. Qoq ko'kragiga. Keyin boshqa tepasan. Ey, necha marta ko'rsatishim kerak? Xizmat qilganmisan? Yo'q, kech qachon. Felsherman. Felsher. Juda yaxshi. Kerakli kasb, lekin jang qilishni o'rganishga majbursan. Yo nima, dushmanga qarshi shpritz bilan jang qilmoqchimisan? Bajar.
obchiqlaring. Hamma tursin. Tez tashqariga. Nusxa. Josus, o qasamini buzib, Davlatul Islomga birodarlariga xoyinlik qildi. Ya'ni bizga sotqinga aslo shafqat yo'q. U o'limga mahkum. Bizga qarshi borganning qismati shu. Sen menga fetchirman deganmiding? Ma. Bahrayma, bol, soy. Marding bormi? Bo'ldi, tugatlaring, tashqariga.
bugundan boshlab jangga bormaysan. Fildchirligingni qilib berasan. Oyi, avtomat ochishni o'rgandim. Uxla. Oyi, oyi. Uyga ketaylik, xo'p. Ketamiz. Uyimizni sog'indim. Ko'zingni yum. Uxla. Hospitalda. Zarina shahidni bevasi. Uni hurmat qilishingiz kerak. Qur'onda nima yozilganini menga tushuntirib o'tirma. Senga kim huquq berdi? Davlatul Islom qonunlarini va Shayx al-Bag'dodiy farmonlarini mujohidlarimizga noto'g'ri talqin qilishga. Sizga yolg'on so'zlashibdi. Ularga homilador, shiya va kurd ayollarini otib tashlash Islom davlatiga to'g'ri kelmasligini tushuntirgandim xolos. O'zing jangda qatnashmaganingdan keyin jangchilarimizni muhokama qilishga haqqing yo'q. Biz kofirlarga qarshi kurashamiz. Ammo tug'ilmagan bolalarda nima ayb? Shundoq ham ayrim jangchilar Davlatul Islomdan ko'ngli qolib,
Bizni tark etishyapti. Jabhat an-Nusradan nima farqimiz bor? Yaxshi. Bo'ladimi? Menga ma'qul. Hammasini manzil bo'yicha jo'nat uyiga. Tushunarlimi? Bora qol. Kimki davlatul islomga shubha bildirsa, shu ahvolga tushadi. Lashlushlaringni yig'ishtirib, ayollar maqoriga bor. Buni belga bog'laysizlar. Kechasimi? Kunduzimi? Dushman to'satdan bostirib kelganida. Buni portlatib yuboring. Kimki o'zi bilan birga kofirlarni ham o'ldirib yuborsa, joniga qasd qilgan osiy hisoblanmaydi. O'ldirilgan har bir kofir uchun oxiratda mukofot bo'ladi. Doktor yordam bering. Bolani ahvoli og'ir ekan. Qilyapsan. Bola qon yo'qotyapti. Bola. Agar jangchi bo'lsa, sen ham o'lasan. Toza asbob bering. Agar jannatga tushsam, bizga nima qilganlaringni Allohga aytib beraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biroz chida. Opa, men bilan yashasa maylimi? Yuring. Eres qanday halok bo'ldi? Jangda o'ldi. Sizikchi. O'zinikilar o'ldirishdi. Nima kelganini bilmayman. Bularni tushunib bo'lmaydi. Aytishlaricha, ertami kechmi hamma jangchilar halok bo'lishar ekan. Shunday ekan,
tezroq o'lib ketishsa yaxshi bo'lardi. Tezroq, qon to'xtamayapti. Ukol qiling. Tirik qolishiga umid bormi? Harakat qilyapmiz. Nima bo'ldi? Yuragim. Sekin. Hozir. Opajon. Sharifaga nimadir bo'ldi. Mazasi yo'qmi? Ha, ha. Tezroq yuring. Ayollar maqoriga shifokor kerak. Shoshilinch. Agar menga nimadir bo'lsa, o'g'limni tashlab qo'ymang. Sizga hech narsa bo'lmaydi. Yo'q. Yuragim kasal. Menga va'da bering. Xo'p, xo'p, va'da beraman. Nima bo'ldi? Yuragim qizib ketyapti. Unga nima bo'lgan? Menim Chinifarga o'xshayapti. Nima qilsa bo'ladi? Eng avvalo xotirjam yotishlari kerak. Aspirin. Hammasi yaxshi. Xavotir olmang. O'zbekistonlimisiz? Ha. Menam. Sizni esladim. Eringiz shifoxonada vafot etgandi. Iltimos, sizdan bizga yordam bering. Bu yerdan qochib ketishimizga yordam bering. Biz boshqa bu yerda yasholmaymiz. Qanday qilib? Alxol degan lager haqida eshitgandim. O'zbekiston fuqarolarini o'sha yerdan olib ketishayotgan ekan. Men ham eshitgandim. Lekin u yerga qanday qilib boramiz? Menda na telefon bor, na xarita, na navigator. Iltimos qilaman, bizga yordam bering. Bolalarimiz haqqi, bu yerda o'lib ketamiz hammamiz. Sharifa. Sharifa.
Buni strik ekan olinglar. U bilan ketishga majbursan. Bormayman. Shahidning bevasi xotinsiz jangchiga turmushga chiqish shart. Rad etishga haqqing yo'q. Yaxshi. Shu yerda qolasan. Qizing bilan Sharifani o'g'lini bolalar lageriga yuboraman. Ularni boshqa ko'rmaysan. Lekin bu erkak seni bolalaring bilan birga olib ketmoqchi. Olayla iyiler. İyiler dedim. Fark bo'lgan ayolni ko'rgani keldim. Sharifanimi? U o'ldi. O'ldi? Ha. Ikkinchi ayol qani? Uni qo'shnisi. U ham sog'lig'idan shikoyat qilgandi. U turmushga chiqib, eri bilan ketdi. Qayerga? Bilmayman. Seni ham bilishing shart emas. Bolalar ulg'ayib qoldi. Ertaga ularni yosh jihodchilar maktabiga olib boraman. Nimaga? U yerda shahidlar belbog'idan foydalanishni o'rganishadi. Bolalarimiz ulg'ayganidan keyin Islom davlatiga xizmat qilish kerak. Bizning niyatimiz, maqsadimiz bitta. Axir siz menga va'da bergandingiz-ku, bolalar men bilan qoladi deb. Mayli. Qizing shu yerda qolaversin. Eshitaman. Keldim. Hozir chiqaman. Ah.
Şahitler davet varakalarını soruşken. Tayyor mu? Ha, elbette. Bu alkan işliği bilen Rabbim. Bunda yoruknama var. Şimdi. Assalomu alaykum. Zufarning yarasini bog'lagani keldim. To'g'ri keldimmi? Kiring. Sizde internet var mı? Taşkarıya çıkan indi. Bolalar gayet. Derese yanında oynasın. Neki? Bolalar uğraşken joyga dronçular bomba taşlamaydı. Tushunarli. Üç günden keyin yana kelaman. Bolalar, bu yoqda o'ynanglar. Ketdik. Men ham berdi, to'g'ri. Ushla. Berkininglar. İki soatda qaytaman. Kelgunimcha ovqat tayyorla. Thank you.
Kim? Zarinani chaqir, ammo hech kim bilmasin. Doktor keldi mashinada. Sizni chaqiryapti. Ko'chaga chiqib Lola bilan. Meni mashina yonida kutinglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Suv olib kelaman. Bor. Alo, xotinim qochib ketdi. Bolalarini ham olib ketgan. Ushlanglar. Ketdik. Thank you.
Qayerdansan? O'zbekistondan. O'zbekiston? Ha.